Tun pardasi ochilar asta chiqib kelar sahnaga quyosh. Kelinchakdek bo'lib orasida gul salomdan ko'taradi bosh. Hovli go'yo yuvilgan chinni. Yo'llar go'yo artilgan oynak qutlash uchun yangi bu kunni el oyoqqa turar jo'sarak. Hayotning har lahzasi go'zal, umrning har dam g'animat. Qaymoq isi yayratar tanni. Dasturxonda issiq kulchalar, suv bosgandek qaqroq o'zanni odamlarga to'lar ko'chalar. Asli hatto go'dak emizmoq barobardir og'ir yumushga. Oshqarlar, yuraklar qaynoq, birov ishga, birov o'qishga. Hayotning har lahzasi go'zal, umrning har dam g'animat. Duch keladi yuzlab chehralar. Ko'pin qaytib ko'rmoqlik mahol, ular dilga yaqin naqadar. Shuning o'zi tuganmas iqbol. Barchinoylar nigohida sir, alpomishlar ko'zida yashin, yoshlik qaytar qalbga sochib nur. Eslaysan ilk sevgi otashin. Hayotning har lahzasi go'zal, umrning har dami g'animat. Bir mahallar berishgan salom, endi esa olishar alik. Tillarida duo, xushkalom, saodatdir hatto keksalik. Kulib turgan munchoq ko'z bola, tinchlik so'zin solar yodinga, sochlaringdan erib oq tola, intilasan yana oldinga. Hayotning har lahzasi go'zal, umrning har dami g'animat. Bu yurtda alp chinorlar o'sar, ko'k gumbazlar o'ngi so'lingda. Bir azaga kirib o'tsang gat, so'ng 10 ta to'y uchrar yo'lingda. Goh birovlar tanishar ilk bor, goh yig'ilar eski ulfatlar. Odamzodga dunyo bo'lmas tor, to mavjuddir shirin suhbatlar. Hayotning har lahzasi go'zal, umrning har dami g'animat. Bosh ko'tarmas kimdir ishidan, kimdir o'ylar ulug' bir reja, yana sirli orom qushiday qo'na boshlar yurtimga kecha. Bugunidan el ko'ngli to'lib, ertangi kun uchun to'plar dosh. Anvar shoir charchog'i bo'lib, tog' ortiga yon boshlar quyosh. Hayotning har lahzasi go'zal, umrning har dami g'animat.